Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajru savoblarga ega bo'lasiz. Bolam yashash uchun, oyoqqa turish uchun masalan yordam beriladi, xalqqa yordamga juda ham muhtojman. Iloji boricha shu o'g'limni yashash uchun yordam berishingizni so'rayman. Agarda onalari bilan to'g'rima-to'g'ri bog'lanmoqchi bo'lsanglar, +9 96 704 79 74 79 telefon nomeringizda WhatsApp, Telegramlaringiz bor. Onasi nomerlarini sizlarga beramiz. O'zini ham kurashyapti, shunaqa yashash uchun harakat qilyapti. Mayli, Alloh sinovi sizlarni sabab chiqibdi. Men sizlarni chaqirganimdan maqsad bizani qo'limizda davolanishga pulimiz qolmadi, operatsiyamizga pulimiz qolmadi. Bu hozir 30 ming dollar atrofida deyishadi operatsiyam uchun. Hoji barcha shu o'g'limni yashash uchun yordam berishingizni so'rayman. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Hurmatli bizni ko'rib turgan yaxshi insonlar, Oybek degan jiyanimiz haqlariga duo qilishingizni iltimos qilamiz. Bu ukamiz bugungi kunda siz bilan biz yordamlarimizga muhtoj bo'lib turibdi. Hurmatli jamoatlar, avvalambor Allohdan duo qilishingizni iltimos qilamiz. Ya'ni bu ukamizga 30 ming dollar operatsiyasi ketadi. Bugun Hindistonda turibmiz, hurmatli jamoatlar. Kelinglar, mana shu bizni ko'rib turgan minglagan insonlar, hech bo'lmasa duo qilishni unutmanglar. Videoyimizni Alloh uchun tarqatishni unutmanglar. Hurmatli jamoat, insonlar qancha ko'p ko'rsa, shu Oybek jiyanimizni haqlariga duo qilsa, balkim yaxshi bo'lib ketar. Inshaalloh, yoki sizlarning ehsonlaringizga bugun muhtoj bo'lib turibmiz. Kimda imkoniyati bo'lsa, mumkinchiligi bo'lsa, o'zini onalarini, karta nomerlarini qo'yib boramiz. Oz bo'ladimi, ko'p bo'ladimi shu ehson qilishingizni iltimos qilamiz. Ma'lumot uchun telefon nomerlarimizni qo'yib boramiz. Hech kim bolam deb yig'lamasin. Hech kim bolasi bunday holatga tushmasin. Har birimiz uchun bola ne'mat. Har birimiz uchun bola aziz. Har birimiz farzandlarimiz ko'z oldimizda o'ynab kulib ulg'ayishini xohlaymiz. Kelinglar, duo qilaylik. Barcha bemorlar haqqiga duo qilaylik. Oybek jiyanimiz haqlariga duo qilaylik. Kelajakda elimizga, dinimizga xizmat qiladigan o'g'lonlardan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Bismillahir rohmanir rohim. Alhamdulillahi robbil alamin va laqibatu lil muttaqin. Vassalatu vassalamu ala sayyidina Muhammadi va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Odamlar qabrlarida Alloh xohlagancha muddat turishdi. Keyin Alloh taolo qabrlarni yorilishiga amr qildi. Sur chalindi, insonlar qabrlaridan tirilib chiqib kelishni boshladi. Abu Hurayra roziyallohu anhu aytganlaridek, odamlar 40 turadilar. Ya'ni yilmi, oymi, kunmi unutib qo'ydi. Shundan keyin Alloh taolo qayta tirishga izn beradi. Qabrlar yoriladi. Odamlar birinchi marta yaratilgan paytlarida qanday holatda bo'lsa, shundek holatda Parvardigorlarining huzurlariga kela boshlaydilar. Mana endi hisob-kitob boshlanadi. Shuning uchun bu kun Yawmul Fasl deb nomlandi. Mana kim qancha yashagan bo'lsa ham, o'ldi, ketdi, qiyomatga turdi. Mana endi haqiqiy imtihon, haqiqiy hisob-kitob bo'ladi. Qabrlaridan chiqishligi bilan kofirlar aytishadi. Astagfirullah. Qalu ya vaylana man ba'athana min marqadina hada ma va'ada ar-rahman va sadaqa al-mursalun. Kofirlar aytadi, ey, bizlarga o'lim bo'lsin. Kim bizlarni yotgan joylarimizdan, qabrlarimizdan turg'azdi? Buni kofirlar aytadi. Mu'minlar aytadi, mana shu Rahmon va'da qilgan va payg'ambarlar rost so'zlagan narsa qiyomatdir. Chiroyli bir gap bor. Ey kofir dedi mu'min. Agar sen aytgandagi oxirat bo'lmasa, faqat shu dunyoda yashab, keyin yo'q bo'lib ketadigan bo'lsak, men hech narsa o'tkazmayman. Pokiza yashadim, xotirjam yashadim. Odamlarni qalbidan joy oldim. Men haqimda yaxshi zikr qoldi odamlar tilida. Hech narsa o'tkazmayman agar qiyomat bo'lmasa. Ammo agar qiyomat bo'lib qolsa-chi, unda qayerlaringni ichim deysan sen. Birodalar, ana shu qiyomatga kofir ham inkor qilgan, uni tasdiqlagan mu'min ham albatta bir kun qoyim bo'lishi bor. Tirilib aytgan so'zi bizni kim turguzdi? Qabrdagi ahvoli yaxshi emas edi, azoblanib yotuvdi. Lekin ana shu qabrdagi azobini qiyomatdan keyin bo'ladigan azobidan yengilligini bilganligi uchun qabrimizda yotaversak bo'lmasmidi deb turib pushaymonda bo'ladi. Iymon ahlilari esa bundan xursand bo'ladi.
Çünkü onlar ki vada kılınganlarsa bana kep durupta. Kabirde yatarken onu cennetke baradıkken cayı, cennetteki ahıllarını körgende Rabbi akimissa, Rabbi akimissa hadi şaşıltır arada. Parvadıkken tez rah kıyamet kayım kıyındı. Bana yedi yetip geldi. Bana yetip geldi. يَوْمَ نَحْشُرُ الْمُتَّقِينَ اِلَى الرَّحْمَانِ وَفْدًا وَنَسُوقُ الْمُجْرِم۪ينَ اِلَى جَهَنَّمَ وِرْدًا Biz takvadar zatlarını otlu hollarida Rahman dargohiga to'pladigan ve cinayetçi kafirlerini cehennemge tüşüşleri için haydaydigan künni islang. Hayda barıladı. وَسِقَ الَّذِينَ اتَّقَوْ رَبَّهُمْ اِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا Takvadarlar parvardigarının huzuruna haydaladılar. Mücrimler ham haydaladı. Yani haydaladı da yani özü haleme yaptı, onu hayda barışadı. Dozak ya yok, mücrim çüşlüydü haklama genlik için hayda barılar. Ama momundanın mı ki hayda baradı? Özü ketmiydi mi? Yok özü ketmiydi. Palancı bradanım kadayken, pökünçiyen bar mıyken de bradarlarını istap kalarken. Şimdi hayda edeptir, hayda giderken cennetke. Şu yerde Müslümanlar birbirini eslerken, birbirini dua kılıp bradarlar şefaat kılarken. Allah nasip kılgenler. Demek adamlar yalangaç halatta. Hatna kılınmagen halda. Tırılıp parvardigarların huzuru da kayın buladı. Şunda ne dağ kılı için ne dağ kılı diye adamlar Rabbinizin huzuruna şaşılınlar. Vakifuhum innehum mes'ulun. Kafirler de tohtatıyorlar. Tohtat tutuyorlar. Onlar dünyadaki işlere hakkında elbette mes'ul buladılar. Sonra savalge tutuladılar. O günde adamların kabirlerden çıkışı birbirinden farklılığını kabı yüzleri, şekilleri hem farklılanadı. Yüzü nurli, münevver yüzlü kişiler var. Yüzleri kara, zulmet geçirmeyen kişiler var. Bu ikisi herkes denk olmayıydı. Bir kişi var ki dünyada mumun bol yaşadı. Fakir idi, tırışçılığını zor ötküzgen idi. Bura para var hem kımas idi. Yani bir adam var idi, bu kafir idi. Dünyada hem meyşet kolu deydi. Mansabı bu arada, dünyası bu arada, hürmeti bu arada, lakin kafir bu yanıdı. Dünyada onların yaşayışları iki kıl bu yanıdı. Biri iman bulan, biri küfür bulan. Yani bu gündeki akıbet hem elbette iki kıl bu arada bu adamlar. يَوْمَ تَبْيَضُّ وُجُوهٌ وَتَسْوَدُّ وُجُوهٌ Allah Teala dedi, kıyamet şundakün ki, yüzleri ak bulgen, yara bulgen kişiler buladı. Yani şundaki kişiler buladı, onların yüzleri kara buladı, zulmet geçirmeyen buladı. Vücuhun yevmeydi musfira, zahikatun mustabışira. Ana şu yüzlerden bittesi. O günde mumunların yüzleri yoruk, külgü uçu ve hurram buladılar. Mumunların yüzleri yoruk, külgü uçu ve hurram şad buladılar. Öyle bunu mukabil eder. Ve vücuhun yevmeydin aleyha gabara, tarhaquha qatara, ulaikehumul kefaratul facara. Ve o günde kafirlerinin yüzleri üstüde çeng gubar bulup, o yüzlerini karalik kaplab olur. Yani öşeler fisk-ı fücur kılgıvçı kafirlerinin özüdür. Bu ikilesini misalı beraber buladı mı? Herkes beraber bu mıydı? O günde kişinin rozası, şehadeti üstüde tırılgen kişi bilen. Zalalatı, küfürü, nifakın üstüde tırılgen adamın ortası da elbette fark buladı. Çünkü kişi nimen üstüde ölgen bulsa kıyamette şunun üstüde tırıladı. Kim namaz okup durup secdede ketadı, secdede tırladı. Ahvalı zor buladı. Kimdir tırılıp la, lebbeyke Allahümme lebbeyke neytadı. Çünkü ihramda durup, Allah'ın yüğünü ziyaret kılıya tutturup oradan vefat etken idi. Yani kimdir? Tırılıp la hoşu gaytadı. Tırılıp la raks geçişadı. Ne mi üçün? Ne mi üçün? Çünkü Manaşon Hasan'ın üstü yaşayan idi. Ve Manaşon Hasan'ın üstü olgan idi. Elbette, İman etikatta turup ötken adamı tırılışı bilen, küfür masiyette yaşayıp ölgen adamı tırılışı ile ortasında katta fark buladı. Keyin sahifeler tarikatınladı buradalar. Kıyamette buladıkken görünüşler cüde köp. Lakin biz kısa kılıbeti yapız. Sonra sahifeler tarikatınladı. Adamlar toplanıp duruşarken uzağdan Osman'da kutlu bir kara bulut singerlerse fayda buladı. Yakınlaşıp mahşer gekegen sarı, onların da Osman'da aylanıp uçuyorken kitapları ekerliğini görüşerdi mahşerde durganlar. Ve bugün de kitaplar kullarına verildi. Mumunlar, namazhanlar, Müslümanlar, takvadarların kitapları on koludan aldığından alışadı. Şimdi mücrim, kafir, fasık, münafıklar arka tamamdan çap kolu bulan alışadı. فَاَمَّا مَنْ اُوْتِيَ كِتَابَهُ بِيَم۪ينِ فَيَقُولُ هَا اُمُقْرَهُ كِتَابِيَ
İnni zanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi ishatir radiya. Bas endi öz kitobi nomayi amoli o'ng qo'lidan berilgan kishiga kelsak, bas u aytadi: "Mana, meni kitobim o'qinglar. Dar haqiqat men hisob kitobimga ro'baro bo'lishimni bilar edim." O'ng qo'lidan olgandan keyin aniq qayqa borishi, xursandchiligini ochib ko'rsatar edi, mana ko'ringlar, ko'ringlar. Buni hamma o'zi bilan o'zi ovora, lekin xursandchiligi shundayki, Alloh taolo uni sahifalarini pokiza qilib bergan, gunohlarini o'chirgan. Endi buni muqobilida ikkinchi odam. Va amma man utiya kitabahu bishimalihi fa yaqulu ya laytani lam uta kitabiya. Endi o'z kitobi chap qo'lidan berilgan kimsaga kelsak, bas u der: qaniydi menga kitobim berilmasa, qaniydi qo'limga olmasam edi va men hisob kitobim nima ekanligini bilmasam edi. Ana shu kofir qo'lini orqaga qo'yib oladi, kitobim qo'limga u chop qo'limga tegmasin deb o'ng qo'lini tayyorlab turadi, lekin orqa tomondan aylanib kelib kitobi chop qo'liga kirib qoladi. Alloh saqlasin birodarlar, nomoy amolini o'ng qo'lda olgan bilan nomoy amolini chop qo'lda olgan barobar bo'ladimi? Birini quvonchi ichiga sig'maydi, ikkinchisini qayg'usini cheki yo'q. Bugun birodarlar, hashr kuni, fasl kuni, tag'obun kuni, hisob kuni, qiyomat kuni. Bu kunda mo'min bilan kofirni holati hargiz bir xil bo'lmaydi. Bu kunda mo'min bilan kofirni turadigan joyi bu ham bir xil bo'ladimi? Mo'minlar soya salqinda turadi, yo Rahmonning arshini soyasida turadi, yoki o'zini qilgan solih amallarining soyasida turadi. 50 ming yil birodarlar. Qiyomatni bir kuni 50 ming yilga teng bo'ladi. Endi quyosh 1 mil balandlikka olib tushib qo'yilgan bo'ladi. Badanidan ter chiqadi, kim topig'igacha teriga botib turadi? Kim tizzasigacha, kim beligacha, kim bo'g'izigacha, kim botib turadi terisiga? 50 ming yil. Ammo bilasizlarmi? Mo'minlarga bu 50 ming yil qancha vaqt bo'lib tuyuladi? Peshin bilan asr o'rtasidagi vaqtchalik. Demak, u kunda mo'min bilan kofirning holati hargiz bir xil bo'lmaydi. U kunda Alloh taoloning oldiga bandalar yakkama-yakka hisob-kitobga keladi. Mo'minni Alloh taolo olib keladi. Bandasini ustiga bir hijob yopib qo'yadi, hech kim ko'rmasligi uchun. Alloh taolo boyagi bandani nomayomonini o'qi deydi. O'qiydi, bitta savob 10 gunoh, bir qator savob 5 qator gunoh. Rangi o'zgarib, o'ziga kelib, aynib o'zgarib turganda kitobini o'qib oladi, ahvoli nima ekanligini ko'radi banda. Alloh taolo aytadi: "Meni kotiblarim senga zulm qilmaptimi? Hammasi seni ishingmi? Hammasi o'zim ishim. Parvardigor halok bo'ldim" deydi. Alloh taolo aytadi: "Yana bir marta o'qib ko'r kitobingni." Ochib qarasa, bironta xato qoldirmasdan Alloh taolo hamma nomay amolini savobdan iborat qilib qo'yadi. Shunda hijob ko'tariladi. Shunda boyagi gapda aytadi: "Ha, umuqro kitobiya, ko'ringlar mana meni kitobimda bironta ham gunohim yo'q" deydi. Vaholanki bor edi. Alloh taolo aytadi: "Ey bandam, dunyoda seni ayblarini bekitganmanmi? Dunyoda bekitganimdan keyin bu yerda fosh qilmayman. Bugun bu yerda gunohlarni kechiraman. Kitobingni yana bir marta o'qi" deydi. Alloh taolo o'shulardan qilsin birodar. Chunchun gunohni bilib bilmasdan qilib, odamlar bundan bexabar bo'lsa yoki odamlardan ko'zlardan bekitib ustalik bilan qilayotgan bo'lsa, hech kim bilmayotgan bo'lsa, bu Alloh yashirib qo'yibdi. Hayo qilaylik. Hayo qilaylik, uyalaylik. Endi buning muqobilida boshqa bir kofir toifalar bor. Ular butun xaloyiqni oldida sharmanda bo'ladi. Birodarlar, bu sharmanda bo'linadigan kun. Onasini oldida sharmanda bo'ladi. Otasini oldida sharmanda bo'ladi. Do'stlarini oldida sharmanda bo'ladi. Malaikalarni oldida sharmanda bo'ladi. Eng yomon sharmandalik Alloh azza va jallaning huzurida sharmanda bo'ladi. Shuning uchun Ibrohim alayhissalom duo qilgan: "Va la tuhzini yawmal yub'atsun. Yawma la yanfa'u malun va la banun illa man atalloha biqalbin salim." Ibrohim halilulloh duo qilyapti, qaranglar. Abul anbiyo, payg'ambarlarning otasi bo'lgan Ibrohim halilulloh duo qilyapti, nima deb? Va qayta tiriladigan kunda meni sharmanda qilmagin. U kunda na mol davlat va na bolachaqa foyda bermas, magar Alloh huzuriga toza dil bilan kelgan kishigina foyda berur. U kunda odamlarni holatlari turli bo'ladi. Bir toifa insonlar bo'ladi, nur ichida turadi ular.
Yana bir toifa esa zulmat ichida turadi. Kofirlar, fosiqlar, munofiqlar mu'minlarning nurlarini ko'rib turib, nuridan olmoqchi bo'ladi. Bu haqida Alloh taolo aytadi. U kunda munofiq va munofiqalar iymon keltirgan zotlarga qarab, bizga qarab turinglar, biz ham sizlarning nuringizdan ozgina olib foydalanaylik desalar, ularga ortlaringa qaytib nur istayveringlar deyiladi. Alloh aytadi. Shunday deyishib turgan paytda Alloh taolo o'rtaga devorni paydo qilib qo'yadi. Fazuriba baynahum bisur lahu babun batinuhu fihi rahma va zohiruhu min qibalihi al-azab. So'ngra ular mu'minlar bilan kofirlarning o'rtasida darvozali bir devor urilurki, uning ichida rahmat jannat musulmonlar tomonu devorni rahmat jannat bo'ladi. Tashqarisi esa kofirlar tomonida azob dozoh bo'lar. Ular aytishadi, boyagi zulmatda qolib ketgan kofirlar. Yunadunahum alam nakum ma'akum. Kofirlar aytadi mu'minlarga, axir billa emasmidik? Billa yashardik-ku, billa yurardik-ku, billa namoz o'qirdik kerak bo'lsa, billa safarlarga chiqardik. Nimaga endi bo'linib qoldik? Ular mu'minlarga, biz sizlar bilan birga emasmidik deb nido qilganlarida mu'minlar dedilar. Ha, lekin sizlar o'zlaringizni fitnaga duchor qildinglar. Va bizga balo ofat yetishiga ko'z tutdinglar. Hamda islomni haq din ekanligi to'g'risida shubhalandinglar. Va to Allohning amri, ya'ni o'lim kelgunicha sizlarni uzoq umr borligi, Alloh har qanday gunohni kechirib yuboradi degan xom xayollar aldab qo'ydi. Sizlar Alloh haqida u zotning karami keng, hech qachon o'zi yaratgan bandalarni azobga girtob qilmaydi deb aldaguvchi shayton aldab qo'ydi. Da'vo bilan shayton sizlarni aldab qo'ydi. Qilib yurardinglar, 50 ga kirganda namoz o'qiyman, 40 ga kirganda o'qiyman, keyin tashlayman, keyin tashlayman sigaretni, keyingi roza tutaman, keyingi haftadan namoz o'qiyman deb yurardinglar, shayton aldab qo'ydi sizlarni. U kunda odamlarning a'zolari o'zini foydasiga yoki zarariga guvoh beradi. Mu'minning a'zolari o'zini foydasiga guvohlik beradi. Kofirning a'zolari jasadidagi o'zini zarariga guvohlik beradi. Bu ikkisi barobar bo'ladimi? Og'zingizni muhrlab qo'yadi Alloh taolo. Al-yawma naxtimu ala afwahihim. Bu kunda deydi Alloh taolo, og'izlarni muhrlab qo'yamiz. Har qanday muammodan so'zga buroqligi, so'zga ustaligi bilan muammodan chiqib ketadigan odamlar og'izlarga muhr uriladi. Hammani og'ziga muhr uriladi. Alloh taolo aytadi: "Va qalu li juludihim lima shahidtum alayna?" Oyog'i aytadi, men bilan falonchaga borib gunohni qilgan. Qo'li aytadi, falonchini urgan, falonchini haqqini tortib olgan. Ko'zi aytadi, men bilan falon ishni qilgan. Quloqi aytadi, zinoni faxshda eshitgan. Og'ziga muhr urib qo'ydi Alloh taolo uni. Shunda ular aytadi: "Va qalu li juludihim lima shahidtum alayna?" Qalu antaqanallohu allazi antaqa kulla shay. Va huwa xalaqakum avvala marra va ilayhi turjam. O'zini terilari ziyoniga guvohlik beradi o'zini. Shunda aytadi terilariga: "Nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar?" deyishganida terilari javob beradi. Mo terini gapirishini tasavvur qila olasizmi? Til jag'i yo'q, lekin Alloh gapirtiradi. Alloh hammasiga qodir bo'lgan zot. Hech kim ko'rmagan gunohni shu jasadingizdagi a'zolar bilan qilyapsizmi? O'sha oyog'ingiz bilan boryapsizmiz zinoga? O'sha qo'lingiz bilan qilyapsizmi zulmni, harom ishni? Nima uchun bizga qarshi guvohlik berdinglar deyishganida terilari bizlarni barcha narsani so'zlatgan zot Alloh so'zlatdi. Sizlarni dastlab u yaratgan va sizlar yana uning o'zigagina qaytarilursizlar. Bir kun qaytib boramiz o'shaga. Bir kun qaytib boramiz. U kunda insonlar nadomatdan yig'laydi. 50 ming yil. 50 ming yil. Bir toifa kishilar jannatga ketishlikka tayyorlanib turibdi, shodi xurram. Ikkinchisi jahannamga ketishlikka tayyorlanib turibdi. Xavotirda, afsus nadomatda. Bu ikkisini ahvoli bir xil bo'ladimi? Ertaga keladi o'sha kun. Yo undan bo'lamiz, yo bundan bo'lamiz, Alloh saqlasin. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha. Mana qiyomat maydonida hisob kitob bo'ldi, odamlar ikki tomonga qarab haydaladi. Ikkalasi barobar bo'lamikan ahvoli? Ikkiga bo'linadi, bir toifasi jannatga, bir toifasi jahannamga haydaladi. Eshitamiz. Va kofir bo'lgan kimsa to'da-to'da qilinib jahannamga haydaladi. To qachon ular jahannamga ketib kelganlarida uning darvozalari ochildi va uning qo'riqchilari kofirlarga dedi: "Sizlarga o'zlaringizdan bo'lgan payg'ambarlar
Parvardigoringizning oyatlarini sizga tilovat qilgan hollarida va sizlarni mana shu kuningizdagi muloqotdan ogohlantirgan hollarida kelmaganmidi? Kelganmidi ichilarda? Ular ha, kelganlar, lekin azob so'z kofirlar ustida haq bo'lgandir. Bo'ldi, jahannam ketdi bular. Tan olyapti, chunki yolg'on gapira olmaydi u kunda. Qila dukhulu abwaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Shunda ularga aytildi. Jahannam darvozalaridan kiringlar. Sizlar o'sha joyda mangu qolursizlar. Bas kibri havo qilguvchi kimsalarning joylari naqadar yomondir. Bu birinchi toifa. Haydaldi bular. Endi ikkinchi toifa. Wasiqal ladina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Parvardigorlaridan qo'rqgan zotlar esa top-top holda jannatga haydaladilar. O'zi ketmaydimi? Yo, haydaladi. Yur deyiladi. E falonchi bor edi, yo, yur deydi. To qachon ular darvozalari ochilgan holdagi jannatga yetib kelganlarida sizlarga tinchlik, omonlik bo'lsin, xush keldingiz. Bas unga mangu qolguvchi bo'lgan holingizda kiringiz deganlarida ular behod shodlanurlar. Bu ikkisini misola barobar bo'ladi, birodarlar. Alloh ana shu shodlanadigan bandalardan qilgan bo'lsin. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده واورثنا الارض نتبوأ من الجنه حيث نشاء فنعم اجر العاملين. Va bizlarga va'dasini rost qilgan va bizlarni bu jannat yeriga voris qilgan hamda jannatdan o'zimiz xohlagan tarafni o'rin olishimizga muvaffaq qilgan Allohga hamd sano bo'lsin derlar. Bas chiroyli amal qilguvchi zotlarning ajr mukofoti naqadar yaxshidir. Shu oyatda kichkina ta'lif kerak. Jannatni bizga meros qilib bergan deyapti. Meros degani sizga kimdandir qolgan narsa meros deyiladi. Otangizdan, bobangizdan, sizga birodan qolgan narsa meros deyiladi. Nimaga jannatni meros deyapti Alloh taolo? Alloh taolo odam alayhissalomni yaratib, zurriyotingdan do'zax haqini ajratib qo'y dedi. Parvardigor, zurriyotimdan do'zax haqi nima deganida, mingta bolangdan 999-tasi do'zaxga kiradi deganida. Sahobalarga bu hadis juda ham og'ir kelgan edi. Mingta odamdan bittasi jannatga kiradi dedi. Ana shu mingtani hammasini jannatda ham joyi bor edi, do'zaxda ham joyi bor edi. Kofirlari, fosiqlari, munofiqlari jannatdagi joyini yo'q qilib do'zaxga ketishdi. Ana shu joy bo'sh qoldi. Bitta musulmon 999 ta odamning joyini bor egalladi. Qiyomat kunida odamlar ikki toifaga bo'lindi. Yuzlari nurli, qalblari xursandchilikka to'lgan baxtlilar. Yana zulmatli yuzlarki, yuzlari zulmatga cho'lgan, qalblari inson ruhi tanasidan ajrashligi yaqin bo'lgan paytda ko'zi maloikalarni ko'radi. Mu'min ham ko'radi, kofir ham ko'radi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu haqida sahih hadislarda siz bilan bizga xabarlarni berganlar. Mu'min odam oxirgi lahzalari kelgan paytda ko'zi yetadiganchalik joyda o'zini xaridor bo'lgan jannatdan chiqqan maloikalarni ko'radi. Ularning qo'lida jannatdan bo'lgan kafanliklar, jannatdan bo'lgan xushbo'ylar. Endi buni muqobilida fojir yoki kofir insonni ko'ring. U ham ko'zi yetadiganchalik joyda xaridorlarni ko'radi. Do'zoxdan chiqqan farishtalar, do'zoxdan olingan kafanliklar. Mo'min odam o'zini xaridorlarini, o'zini olib ketishlik uchun ruhini farishtalarni ko'rgan paytda u uchun dunyodagi eng shirin narsa o'lim bo'lib qoladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytilar: "Man ahabba liqo'allohi ahabballohu liqo'ahu." Kim Allohga yo'liqishni istasa, Alloh unga yo'liqishni yaxshi ko'radi. Kim Allohga yo'liqishni xohlamasa, yomon ko'rsa, Alloh ham unga ro'baro bo'lishni yomon ko'radi. Mo'min xaridorlarni ko'rganidan keyin tezroq o'lishlikni xohlab qoladi. Tezroq Allohga yo'liqishni xohlab qoladi. Binobarin Alloh taolo ham uni ko'rishni, unga yo'liqishni yaxshi ko'radi. Ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila robbiki radiyatan mardiya. Mo'min odam dunyoda chiqib ketarkan unga nido qilinadi. Ey xotirjam, sokin jon, sen Alloh ato etgan ne'matlardan rozi bo'lgan va Alloh taolo tomonidan sening amallaringdan rozi bo'lingan holda Parvardigoring huzuriga qayt. Bu bashoratni eshitgandan keyin o'limdan yaxshi narsa qolmaydi birodarlar mo'min uchun. Kofirni ruhi tanasidan chiqmasdan turib,
Hala ölmeye türüp Allah Teala aytadı. وَلَوْ تَرَا اِذْ يَتَوَفَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَاَدْبَارَهُمْ Kafir ölmedi hala. Hala tanesinden ruh acırıp ketkeni yok. Şimdi Allah Teala onun halatını bayan kıladız bilemizge. Eğer farişteler kafir kimselerinin yüz vakitlerine uğrup canlarını alıyorken ve dozah adamını, azabını tatınız. Bunun sebep özleriniz kılgen amelleriniz diyetkenini görseniz. Ular ki bana şu başarat verirlerdi. Koştur nakçı diye. Tabi bu kafir ölüşlüğünü haklamaydı. Mumun onu ruhu tanesinden acırıp çıkıştığı kandeyi buladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu acil surette sıfatla bergenler. Hamamız idişten piyalaya su kuyamız. Kuyamız da suunu tohtatıp şimdi tumşuğunu kötürgenimizde bir tamça şimdi acırıp yetedi. Kim sezada şu suunu acırıgenini idişin üçüden şarırat akızıp durup şimdi tohtatkenizi ahırda bitti iki de tam şimdi acırıydı. Sezada mı kolis? Közüs görmesi kolis sez miydi? Mu'minin tanesinden ruhunu acıraştaki bana şimdi bir yengil surette buladı. Allah bana şimdi bir kündümüzde nasip etsin hemimizde. Şimdi ikinci taife, kafirlerin ruhu kendi acıraya tanesinden. Pöstüye de tasarruh edin koydu pöstüye. Sudu sef föl kılın. Kolizde temirden boyayan tükandı pöstüye batırıp aylantırın da sonra su kurayın. Kafirini tanesinden ruhunu acıraştaki bana şimdi buladı. Buradalar bu ikisi hariç teng bo'lmaydi. Ha, mu'min ham, kofir ham dunyoga kelganda bir xil tug'ilgan, bir xil yig'ilgan, ammo ketishligi hargiz bir bo'lmaydi. Mu'minning ruhi tanasidan ajrab chiqar ekan, undan ana shu ruhidan. Yer yuzida bor xushbo'y atirlarning eng afzalidan ko'ra shinaroq hid chiqadi. Hatto farishtalar yer tarafidan pokiza ruhni hidi kelyapti deb turadi osmonda. Osmondagilar his qiladi bu hidni. Endi kofirning ruhi tanasidan ajraganda esa yer yuzida mavjud bo'lgan eng badboy hidni isi keladi. Farishtalar buni ham his qiladi. Yer tomondan badboy ruhni hidi kelyapti deydi. Birodalar, hidi ham bir xil bo'lmaydi. Garchi dunyoda bir xil yeb, bir xil ichib, bir xil kiyib, bir xil huzurlanib yashagan bo'lsa ham, lekin dunyodan chiqishligi hargiz teng bo'lmaydi. Ikkalasi ham, mu'min ham kofir ham dunyodan chiqib ketarkan malaikalarni ko'radi. Lekin birini haradori undek, birini haradori bunday bo'ladi. Bu ikkisi barobar bo'ladimi? Birodalar, albatta keladi shu kun oldimizda. Aniq keladi. Modomiki dunyoga kelganimiz haqiqat bo'lsa, undan ketishligimiz ham aynan shunday haqiqat bo'ladi, birodalar. Alloh taolo bizni haradorlarimizni jannat farishtalaridan bo'lishi nasib etgan bo'lsa. Kafanlar. Mu'min odamni ruhi ajrab chiqar ekan tanasidan bu haradorlari Azroil alayhissalomning qo'lida bir lahza ham qo'ymaydi. Ana shu jannatdan olib kelingan kafanliklar bilan kafanlaydi. Kofirning tanasidan ruhi chiqar ekan uni haradorlari ham bir lahza qoldirmaydi Azroil alayhissalomning qo'lida. Jahannamda olingan kafanlar bilan kafanlaydi. Mana endi hammasi endi boshlandi. Mana haqiqat endi bo'ldi. Ko'zi endi ochildi. Qachon ochildi? Ko'zi yumilgandan keyin ochildi. Malaikalar ikkalasining ruhini olib osmonga ko'tariladi. Mu'minning ruhini ko'tarib osmonga ko'tarilarkan, osmon farishtalari yer tomondan xushbo'y, pokiza ruhni hidi kelyapti. Voy biz tomondan qo'lma-qo'l qilib osmon eshigiga olib borishadi. Biz ham tayib qolaylik deydi. Birinchi osmon eshigiga kelganida samo eshigini farishtalari qo'riqchilari so'raydi, kim bu? Shunda eng chiroyli ismlari bilan, sifatlari bilan chaqiriladi. Bu falonchining o'g'li falonchi, taqvodor, solih, namozxon, ro'zador, qori, xayr-ihson qiladigan, Allohning baytini ziyorat qilgan, unga osmon eshiklar ochiladi. Shunday qilib 7 qavat osmondan o'tadi, 7-chi osmonga chiqqanda Alloh taolo amr qiladi. Bu bandamning ruhini illiyinga yozib qo'yinglar. Jannatilarni qatoriga ism yozib qo'yiladi. So'ngra ruhi yana bir chiroyli bir ma'lum suratda uni qabrga olib tushib qo'yiladi. Endi buni muqobilida kofirning ruhi. Osmonga ko'tarilib ketar ekan, farishtalar yer tomondan badboy hid kelyapti deydi. Va birinchi osmon eshigini oldiga olib kelganida kim bu deb so'raydi farishtalar. Falonchi kofir, falonchi fosiq, falonchi munofiq, falonchi zolim, falonchi haromxo'r. Qanaqa yomon sifatlar bo'lsa, shu sifatlar bilan aytilinadi. Ular uchun osmon eshigi ochilmaydi.
Astagfirullah. La tufattahu lahum abwabus sama va la yadkhuluna al-jannata hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat. İğnanı kötüden tüyanı ötüşünü tasavvur qılalaysınız mı? Tasavvur qıla olmaysınız. Ötadı mı? Ötmeydi. Demek bular ham cennetke kirmeydi. O kimseler için herkes sama eşkiler açılmaz. Rabbimiz ayet yaptı bunu. Ve ta ki tüye igine teşikiden ötmez iken onlar hem cennet kekiri almazlar. Hiç kaçan kirmeydi. Kafıran mumuram yegen dünyada. Kafıran mumuram ukulagen. Kafıran mumuram yakşı yaman kündü körgen. Kafıran mumuram bir kıl dünya kekegen. Çıkışlı gibi bir kıl boladı mı dünyada? Bir gün keledi bu radarla peşenemizde durup üç gün. Kim gette rak, kim gekeyin rak. Ruhunu tana yakaytarlış. Ruh, mumun kişinin ruhu 7. Osman'a yetti, 50 yenge yazıldı, sonra tanasıya kaytarladı. Kabirge koyuladı ve cesat ruhge koşulup, nimetleniş, huzurlanışlığı başlanadı. Kafirini ruhu ise, ana şu 1. Osman'ın işi aldıdan, kabirge uloktırladı, ırgıtvarladı ruhu. Bana şimdi onu yiyem tanası ruhu bulan koşuldu, şimdi onunla azap başlandı. İkinci hayatını mukaddiması buradalar. Asosiy abadi hayotimizning muqaddimasi. Va man yushrik billahi fakannama kharra minas sama fatahtafuhu at-toyr aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Alloh taolo uni ruhini nima dedi? Kim Allohga shirk keltirsa, bas u osmondan qulagan u uni biron vahshiy qush o'lja qilib olib ketgan yoki qattiq shamol yiroq joylarga uchirib ketgan kabidir. Uni holati qadayu, boyagi mu'minning holati qo'lma-qo'l bo'lib yana qabrga tushligi qada. Hali oxirat azobi yoki ne'mati boshlanmasdan turib kofirning musibatini ko'ring. Uloqtirilyapti. O'zi xor bo'lganini, dunyoda adashib kofir bo'lib yashaganligi, xato ekanligini tushundi. Hali tanasidan ruh ajramay turib, xaridorlarni ko'rganda aqli ishlarda ko'zi ochildi, endi buni foydasi yo'q. Endi buni foydasi yo'q. Biri namoz o'qidi, ikkinchisi o'qimadi. Biri roza tutdi, ikkinchisi tutmadi. Biri ota-onasini duosini oldi, ikkinchisi oq bo'ldi. Biri o'zini pokiza saqlandi uylanib, ikkinchisi zino o'tkizdi har kuni. Zino bilan kunini o'tkizdi va bu bilan faxrlandi. Dunyoda bir xil yashagandir ehtimol, lekin dunyodan chiqishi hargiz bir xil bo'lmaydi. Kafanlash. Ruhi chiqdi, farishtalar olib chiqib tushdi, ungacha yer yuzida bo'ladigan ish. Itoatkor mu'min deyam, fosiq deyam, munofiq deyam birodarlar kafanlashadi. Bir xil kafanlashadi. Yuvishadi. Bir xil yuvishadi. Yelkalari ko'tarib olib borib janoza o'qishadi. Bir xil. Ko'tarib qabrga olib borib ko'mishadi. Qabri ham bir xil bo'ladi. Ammo qabrning ichi bir xil bo'ladimi? Hargiz bir bo'lmaydi birodarlar. Bu ikkisi barobar bo'ladimi? Ikkalasini ko'tarib ketishyapti. Mo'min aytadi. Tezroq olib boringlar. Tezroq olib boringlar, tezroq olib borib joyimga qo'yinglar. Kofir aytadi. Voy unga voy bo'lsin. Qayoqqa olib ketyapsizlar uni? Olib bormanglar u yerga deydi. Lekin ko'tarib ketayotganlarga uni ham so'zi baribir, buni ham so'zi baribir. Ular uni bilmaydi. Ular uni eshitmaydi. Biri shoshiltiradi, biri orqaga suradi, lekin unisini ham, bunisini ham aytgani bo'lmaydi birodarlar. Alloh taolo aytadi. Astagfirullah. Afanash alul muslimina kal mujrimin. Malakum kayfa tahkumun? Axir biz musulmonlarni jinoyatchi kofir kimsalarga barobar qilamizmi? Ya'ni ikkalasi teng bo'ladimi deyapti Alloh taolo. Ey mushriklar, sizlarga nima bo'ldi? Qanday hukm chiqarmoqdasizlar? Namoz o'qigan ham o'qimagan ham bir xil yuraveradi dunyoda. Roza tutgan tutmagan bir xil nafas olib yuraveradi. Endichi? Endi ham bir xil ularning ahvoli. Keyin ikkisi ham qabrga qo'yiladi. Endi nima boshlanadi bu yerda? Abadiy hayotning muqaddimasi. Mana bu yerda ularning holati barobar bo'lmaydi. Ikkalasi qabrga qo'yiladi. Ustidan tuproq tortiladi. Dafn qilinadi. Eng ajib narsa shuki, qabrda yotgan mayit uni ruhi tanasiga qaytarib kirgizilgandan keyin ustiga tuproq tashlayotganini eshitib yotadi. Birodarlar bir fikr qilib ko'ringlar-da, yotibsiz qabrda zimiston hiç kimse eşmiydi, kımırlamıyorsunuz, tuprağda üstüzüge şap, şap, şap taşı yaptı. Bugün türüp de aldığımızda, bu çıralı cesatlarımız çiriydi.
Bu dünyalarımız qolib ketadi. Bu yaş görgen ayollarımız, farzandlarımız Kur'an'da qolib keta oladi. Yakkama yakka qolamiz Rabbimizi malaikalar bilan. Tanış bilişi yok. Telefon yok. Dünyada her kandeyi muammoyingizni bitta qo'ng'iroq bilan hal qilib qo'yadigan akaxonlar, ukaxonlar yok. Bir gün turibdi, birodar, şu gün turibdi, bir gün keladi boshimizga. Şu günge tayyorgarlik ko'raylik. Biroz oldin tirik edi bu. Odamlar bilan gaplashayotdi, unga gapirishayotdi. Biroz oldin tirik edi u. Dunyoda edi, yer ustida edi. Mana endi yer ostida. Tuproqda ostida yolg'iz o'zi. Usmon ibn Affon roziyallohu anhuga jannat do'zax haqida gapirsa, ko'p ham yig'lamas edi, ammo qabr haqida, o'lim haqida gapirsa qattiq yig'lar edi. Sababini so'rashganida aytardiki, "Ey birodarlar, qabr oxirat manzilining birinchi bekati. Agar unda ish yengil bo'lsa, undan keyingi narsa undan ham oson bo'ladi" derdi. Alloh taolo yengil qilsin ishimizni, birodarlar. Qabrda ruhi tanasiga kirgizildi. İkalasini ham o'tkazib qo'yadi malaikalar. Qana qilib o'tkazib qo'yadi? Bu Alloh biladi. Siz bilan biz bu dunyodagi kallalarimiz bilan narigi dunyoda hayotini idrok qilib olishga harakat qilmay qo'yadi. Alloh o'tkazib qo'yadi dedimi? Payg'ambar o'tkazib qo'yadi dedimi? Tamom o'tkazib qo'yadi. Ko'zi ochildi. Nimani ko'radi? İkita farishtani ko'radi. Qanday qilib ko'radi? Alloh biladi, birodarlar. Mana endi imtihon boshlandi. Mana endi asosiy imtihon boshlandi. Bu imtihondan yutgan haqiqiy yutdi. Yutkizgan eng katta bir mag'lubiyatni topdi. Eng katta fitna boshlanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu qabrning fitnasidan Alloh taolodan panoh tilagan. Malaikalar so'raydi. Robbing kim? Dining nima? Sizlarni oralaringizga yuborilgan odam haqida nima deysan? Mana hozir shu yerda o'tirgan odamga hammasi javob beradi. Robbing kim? Alloh. Dining nima? Islom. Oralaringizga yuborilgan odam haqida nima deysan? U kishi Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Endi bir odam aytishi mumkin. Nima endi uch qator so'z ekan. Yodlab at berib qo'yish qiyinmi? Birodarlar, u yerda bu kalimalarga kim javob bera oladi, bilasizmi? Shu kalimalarning taqozosi bilan yashagan odamlar. Man qala la ilaha illalloh muxlisan min qalbihi dakhalal janna. Ixlos bilan shu kalimani esa jannatga kiradi. Boshqa hadislarda payg'ambarimiz aytganlar, oxirgi aytgan so'zi dunyoda la ilaha illalloh bo'lsa, bu odam albatta jannatga kiradi, dedilar. Desa oson ekan-da, ey. Aytib yursang shu tilingga, yo'q, bu tilni xiyonat qiladigan kuni bor. Ana shu xiyonat qiladigan kuni dunyodan chiqib ketayotgan kuningiz. Bu kalimani kim aytadi? Shu kalimani taqozosi bilan yashagan bo'lsa. O'ylamanglar, yodlab qo'ysanglar aytib beradigan narsadir. Mo'min aytadi, "Robbing kim?" "Robbim Alloh" deydi. "Dining nima?" "Dinim Islom." Sizlarning oralaringizga bir kishi yuborilgan. U kishi haqida nima deysan? U kishi aytadi, "U zot Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Allohning rasuli, u kishiga iymon keltirdim" deydi. Malaikalar aytar ekan, "Shunday deyishini biz bilar edik." Ular bilishar edi. Chunki shu kalimani taqozosi bilan yashagan edi. Chunki bu kishi shu kalimani taqozosi bilan yashadi. Qur'on bilan, sunnat bilan, ibodati bilan o'shuning uchun bu savollarga osonlik bilan javob bera oldi. Shu vaqt samodan nido qilinadi. Sadaqa abdi. Bandam rost aytdi. Alloh taolo guvohlik beryapti, birodarlar. Endi ayting, buni yog'idagi hayoti qanaqa bo'ladi? U tasavvur qila olmaydigan darajada huzur halovatda bo'ladi. Chunki imtihondan chiroyli suratda o'tdi. Bandam rost aytdi. Unga jannatdan to'shinglar. Unga jannatdan bir eshik ochib qo'yinglar. Taydagi ko'rpa to'shaklari jannat ko'rpa to'shaklaridan bo'ladi, birodarlar. Uni o'ng tomonidan jannatdan bir darcha ochib qo'yiladi. Jannati hidi, harorati, boradigan qasrlari, qo'liga kiradigan xura ayinlarni ko'rib huzurlanib yotadi. Robbi aqimissa, robbi aqimissa. Parvardigor qiyomatni tezroq qoyim qil, tezroq qoyim qil deb shoshiltiradi. Chunki boradigan joyi aniq bo'lib qoldi-da. Endi buni muqobilida kofirga keladi bu ikkita farishta. So'raydi, "Robbing kim? Dining nima? Sizlarni oralaringizga yuborilgan odam haqida nima deysan?" U, "Ha,
bilmayman deydi. Robbing kim? Ha, bilmayman. Odamlar nima desa shuni der edim. Dining nima? Ha, bilmayman. U haq degani qo'rqayotganligini belgisi. Qo'rquvni ma'nosi. Sizlarning oralaringizda bir kishi yuborilgan. Nima deysan haqida? Ha, odamlar nima desa men ham shuni aytganman deydi. Farishtalar aytadi: "La darita va la tarita." Bilmading, o'qimading. Haqni bilmading, Qur'onni o'qimading. So'ngra temirdan bo'lgan ko'zi bilan boshiga shunday uradi, turpoqqa aylanib ketadi. Bir urushida. Shunday qichqirib turpoqqa aylanib ketadiki, inson va jin toifasidan boshqa hamma mahluqotlar uni ovozini eshitadi. Faqat inson bilan jin eshitmaydi. Agar inson bilan jin eshitganida hushidan ketar edi. So'ngra jasad yana boyiga ahvolga olib kelinadi, yana boshiga uriladi. U unga qiyomatgacha beriladigan qabrida beriladigan azobni bir ko'rinishi. So'ngra nido qilinadi, bandam yolg'on gapirdi. Unga do'zoxdan to'shaylar, do'zoxdan eshik ochib qo'yinglar. Ana farqi birodarlar. Nima yuribsan sen ham, men ham yuribman. Senni ham bor, unasi men. Nima farqimiz bor o'rtamizda desa aytamiz. Ha, bu dunyoda vaqtinchalik dunyoda farq bo'lmayotgan bo'lishi mumkin bir qarashda. Ammo sen ham o'ladigan kun bor, men ham o'ladigan kun bor. U kunda ahvolimiz bir xil bo'lmaydi. Mo'min uchun jannatdan darcha ochib qo'yildi. Qara, mana bu joy seni makoning. Banda boyagi makonini ko'rib turib, boyagi aytganimizdek shoshiltiradi. Parvardigor qiyomatni qoyim qilgin deydi. Shuning uchun iymon e'tiqodi bilan, ibodati bilan pokiza holatda dunyodan yashab o'tgan. Voy bechora, yosh ketibdi demanglar. Uni sizlarga rahmi kelyapti o'z aslida. U jonni topshirib oldi, xaridorlarning kimligini bildi, qabrda ne'matlar unga ko'rsatildi, jannatdagi boradigan joy ko'rsatildi. U yaxshi dunyoda sizni dunyoingizdan, siz o'ziga rahmingiz kelsin. Chunki siz qanaqa ketasiz hali Alloh biladi. Ammo kofir uni ostiga olov to'shaladi. Jahannamdan eshik ochiladi. Uni issig'i badboy hidlari tegib turadi. Qabri uchun tor qilinadi. Qabri uni qisganda qovurg'alar bir-biriga kirishib ketadi. Ammo mo'minning qabri ko'zi yetadiganchalik keng masofa qilinadi. Endi bu kofir shu holatda turib, Robbim qiyomatni qoyim qilmagin deb turadi. Uni aytgani ham bo'lmaydi, buni aytgani ham bo'lmaydi. Parvardigora olam o'zi xohlagan paytda qiyomatni qoyim qiladi. Ehtimol ikkalasi ham yonma-yon dafn qilinar. Yonma-yon dafn qilinar. Birini qabri rohat, birini qabri azob bo'ladi, birodarlar. U azoblar nima uchun berilyapti unga? Allohni tanimadi, namoz o'qimadi, roza tutmadi, haromdan o'zini saqlamadi. Darsimizning nihoyasi mo'min qabrida turar ekan, yuzlari nihoyatda bir go'zal, kiyimlari pokiza, hidi xushbo'y bo'lgan bir inson kirib keladi. Haligi qabrda yotgan mo'min qarab turib, "Sen kimsan? Yuzingdan yaxshilikni xabari kelib turibdi, kimsan?" dedi. U aytadi, "Men seni solih amalingman." Birodarlar, bizi qilgan amallarimiz inson suratida keladi. Aytadi, Allohni toatiga shoshilar eding, gunoh masiyatdan o'zingni olib qochar eding, men seni namozingman, ro'zingman, hajingman, umringman, da'vatingman, tilovatingman deydi. Kofir esa buni aksini ko'radi. Uni qabriga xunuk badbashara, ko'rinishi yoqimsiz, kiyimi, hidi yoqimsiz bo'lgan bir badbashara kishi kirib keladi. Unga qarab turib kofir aytadi, "Sen kimsan? Seni yuzingdan yomonlik hidi kelib turibdi." U aytadi, "Men seni yomon habis amalingman. Vallohi ma'siyatlarga shoshilar eding, toat ibodatdan o'zingni olib qochar eding." Birodarlar, bir kun keladi. Xaridorimizni ko'ramiz. Bir kun keladi. Bizi tanamizni ko'tarib, ruhimizni ko'tarib 7-chi osmonga olib chiqiladi yoki olib chiqilmaydi. Bir kun keladi, tanamizga kirgiziladi ruhimiz. Bir kun keladi, munkarnakar farishtalarning savoliga duchor bo'lamiz, birodarlar. Mana shu kunga tayyorgarlik ko'raylik. Qabrda azobi, azob qabrda ne'mati ne'mat. Qabr oxirat manzilini birinchi bekati. Agar shu bekatda muvaffaqiyat kelsak, najotga yetdik. Agar muvaffaqiyatsizlikka uchrasak, birodarlar, afsus nadomatda qoldik.
Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant servis sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha, Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.